Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan yana tangi yuribsanlar. Demak, bugun biz ajoyib bir programma haqida gap olib boramiz. Demak, programmani ustanovka qilishimdan oldin, iltimos, mana bu yerga qarang. Mana bu tepadagi chiziqqa. Yodingizda qolsin, bu albatta programma ustanovka bo'lgandan keyin bu yerga bir narsa bo'ladi. Programmani aynan kerakli tomoni shunda. Demak, mana bu ssilkadan ko'chirib olamiz videoni, albatta bu ssilka videoning tagida bo'ladi. Uzr, videoni debman, programmani. Demak, skachat. Rabochiy stolga skachat qilamiz. Demak, skachat qildik. Endi buni izvelichenie qilamiz. Programma nomi Colver. Demак, установка қиламиз энди. Дали қилишемиз. Установка бўлди, кўриб турганингиздек, программа. Энди эътиборингиз тортадиган нарса, мана бу албатта чизиқ. Бу ердан ўша мой компютерга кирамиз. Хўш, бу ерда нима ўзгарди? Кўриб турганингиздек, бизнинг компютермиз как браузерга ўхшаб қолди. Яъни Google Chrome ёки бир Mozilla Firefox ва шунга ўхшаш программаларга. Бу нарса бизга нимага керак? Масалан, айтайлик, бизга мана бу папка локалисидан биронта бир жой керак ва биз бунга кўпинча кириб турамиз. Масалан, Google. Mana bu yerga biz ko'pincha kirib turamiz. Xo'sh, endi bu yerga tezda kirish uchun nima qilamiz? Bu yerga tezda kirish uchun mana bu yerdan copyright address tekstda yok copyright address qilamiz. Va tepaga добавить страничка qilamiz. Сохранить. Va endi bu yerdan chiqib ketamiz. Ko'rib turganingizdek, endi bu yerga bu papkadan esni qidirib kirmaymiz, shunchaki mana bu yerga bossamiz va biz yana bir shu papkada paydo bo'lib qolamiz. Yoki aytaylik, mana bu yerda papka bor. Biz esa biror bir videoga kirishimiz kerak. Mana bu yerga chasta kirib turamiz, ya'ni balki muzikalar turgandir, balki boshqasi. Bu yerdan ham shunchaki copyright address yoki copyright address tepaga esa добавить страничка. Сохранить. Энди көріп тұрғаныздек, бұл страничкеге дарау кірамыз. Масалан, айтайлик, мана бұл жерде компьютеріміз, видеолар. Ва мана бұл жерде бізде видеоларымыз сақланады. Бұл жерде хам беймалыл, копировать адрес ва тепаға қосып қойып, добавить страничка қылсак, сохранить. Ва любой жерден кіршіміз мүмкін. Масалан, біз қазір пуск басып, бұл жерден компьютер басып, видеоға кірмейміз де, xohlagan bir papkani ochamiz va obraz video. Ko'rib turganingizdek video. Endi masalan muzikalar. Bizga masalan mana bu muzikalarga har doim eshitib turadigan muzikalarimiz. Bularni ham saqlab qo'yamiz. Copyright address tepaga esa добавить страничка сохранить. Mana endi любой papkadan o'sha muzikamizga kirib ketamiz. Masalan, bu yerga kirdim. Menga esa tezda o'sha muzikalar eshitgim kelib qoldi. Shunchaki образ музыка ва хохлаган музыканы, пожалуйста, қойып эшитишиз мүмкін. Албатта, бу программаны нимага кераклигини түшүнүп алдыларың менимче. Айтып өткөндөй, көпүнчө папкалар, яны папкаларды жүдө бир узак сактап отурмасыңыз. Масалан, айтайлык, сиз ар дайым документиңизге мана мунака көп папка турат ва siz ko'pincha bironta bir papkaga kirishingiz to'g'ri kelib qoladi. Masalan, mana bu yerga kirishim har doim menga kerak. Albatta, bu yerdan men copyright address qo'yaman va bu yerga добавить страничка qilib qo'yaman. Любое время, любой joyda, masalan, kompyuterda, masalan, bironta bir video ko'rib o'tirgan joyingizda, bironta bir kino ko'rib o'tirgan joyingizda, masalan, biror nima kerak bo'lsa, shunda papkaga bossak, ana shu joyga tushaveramiz. Menimcha, bu programma sizlarga juda ham kerakli bo'ldi deb o'ylayman. Xayr, keyingi videoroliklarga uchrashguncha sog' bo'ling.